Assalomu alaykum. O'tgan darsda sizlar bilan nafas sistemasiga ta'sir qiluvchi dorilardan bronxolitiklar qismi bilan tanishgan edik. Ushbu darsda esa fokusimizni yo'talga qarshi dorilar farmakologiyasiga qaratamiz. Bu yerda ko'rib turibsizlar, yo'talga qarshi dorilarning ikki guruhga bo'linishini, ular quruq yo'talda ishlatiluvchi va ho'l yo'talda ishlatiluvchi dorilarga bo'linadi. Quruq yo'talda ishlatiluvchi dorilarni maqsadi yo'tal markazini bloklashga qaratilgan bo'lib, o'z navbatida ikki xil tarzda yo'tal markazini bloklaydi. Yo'tal markazini to'g'ridan-to'g'ri yo'tal markaziga borib bloklaydi. Ikkinchi mexanizmda yo'tal markazini periferiyadan turib bloklaydi. Yo'tal markazini markaziy tarzda bloklovchi dorilar o'z navbatida yana ikkiga bo'linib ketadi. Bular opioidlar va noopioidlar. Opioidlar nima deyilgan? Nima degani o'zi? Bizda ko'knori bor. Ko'knorini shirasi oqqanda uni kuydirib tayyorlangan eritmada paydo bo'lgan alkaloidlar yig'indisi opi deyiladi va o'sha alkaloid o'sha opiyni tarkibida bo'lgan barcha alkaloidlar opioidlar deb ataladi. O'sha opioidlarni klassik misoli o'zi morfin hisoblanadi va morfinni hosilalari esa turli xil tarzda nomlanib, ular ham opioidlar sifatida qaraladi. Shu moddalardan biri misol uchun kodein, uning ikkinchi nomi metilmorfin, ikkinchisi dianin, uning ikkinchi nomi etilmorfin va uchinchisi dextrometorfan. Kodein va dianin miyo opioid retseptorlarini stimullab, ular GI proteinli bo'lganligi uchun yo'tal markazida giperpolarizatsiya holatini yuzaga keltiradi. Giperpolarizatsiya va yo'tal markazining ishi susayib, u yerda tinchlik potensiali hukmronlik qilganligi uchun yo'tal refleksi yuzaga chiqmaydi. Keyingi dorini ko'rib turibsizlar, dextrometorfan, u biroz boshqacharoq, u yo'tal markazini natriy va kalsiy ionlari orqali stimullash qobiliyatiga ega bo'lgan glutamat retseptorlar, ya'ni NMDA, N-metil-D-aspartat retseptorini bloklovchi ta'sir ko'rsatib, yo'tal markazida tinchlik holatini yuzaga keltiradi va yo'tal refleksini yuzaga chiqishdan saqlaydi. Noopioid markaziy ta'sir ko'rsatuvchi dorilarga glautsin va tusuprex kabi dorilar misol bo'ladi. Ular benzodiazepin retseptorlarini nima qilarkan? Stimullar ekan. Benzodiazepin retseptorlari xuddi GAMK retseptorlari singari ishlaydi. GAMK retseptorlari singari ishlaydi va stimullangan paytda hujayra ichiga xlor ionlarini kirishi sodir bo'ladi. Xlor ionlar minus ion bo'lganligi uchun ichkarida minus holatni ta'minlaydi. Ichkariga kirgan paytda tashqarida minuslar kamayib, o'z-o'zidan tashqarida plus holat ta'minlanadi. Ko'rib turganingizdek, bu xuddi tinchlikdagi holat, ya'ni tashqari plus, ichkari minus bo'lgan tinchlik potensialini imitatsiyalayapti. Demak, yo'tal markazini bloklayapti ishini. Periferik ta'sir ko'rsatuvchi doriga libeksin dorisi misol bo'ladi. Uni asosiy ta'sir ko'rsatuvchi dorisi tarkibidagi bu prenoxdiazin hisoblanadi. Prenoxdiazin qanday ta'sir ko'rsatadi? Bu libeksin dorisi bronxlardan turib, mana bu alohida stretch receptors deyiladi, ya'ni bronxlar cho'zilganda, bronxlarda turli xil kimikatlar ta'sir ko'rsatganda yo'tal markaziga impuls berib, yo'tal markazini qo'zg'atuvchi neyronlarni qo'zg'alishdan saqlaydi yoki libeksin prenoxdiazin aynan shu bronx devorida anesteziya holatini yuzaga keltiradi, ya'ni sezuvchanlikni kamaytirib, bu yerdagi shu yo'tal markaziga impuls beruvchi neyronlar retseptorlarini bloklovchi ta'sir ko'rsatadi. Qanday tarzda bloklashi to'liq o'rganilmagan, lekin effekti namoyon bo'lganda shu mexanizm tavsiya qilingan, ya'ni shunaqa bo'lsa kerak degan gipoteza hisobga olingan. Navbatdagi dori guruhi bular ho'l yo'talda ishlatiladigan dorilar haqida bo'ladi. Ho'l yo'talda yo'talga asosiy sabab nafas yo'lidagi muammolar bo'ladi. Ho'l yo'talda ishlatiladigan dorilar ham yoki bevosita yoki bilvosita tarzda nafas yo'liga ta'sir ko'rsatadi. Ho'l yo'talda yo'talga asosiy sabab balg'am hisoblanadi. Shuning uchun ham bunda ishlatiladigan dorilarning ta'sir mexanizmi balg'amni suyultirib, xilpillovchi epiteliyni stimullashga asoslangan. Balg'am qo'yiq holdan suyuq holga kelgan paytda oson harakatlanadigan tarzga o'tadi. Va bunda uni harakatlanib, pastdan yuqoriga harakatlanib chiqishi uchun xilpillovchi epiteliyni ishga tushishi kerak bo'ladi. Bu ham yordam bermaydi to'liqligicha, shuning uchun ho'l yo'talga ishlatiladigan dorilar samara berishi uchun balg'amni chiqarib tashlashdi.
Bu dorularni bergandan so'ng, balg'am suyulgandan so'ng, ya'ni bemordan sun'iy tarzda yo'talishi so'raladi. Ya'ni suyulgan balg'amni osongina harakatlantirib tashqariga chiqarib yuborish uchun. Bu guruhga kiruvchi dorilar ham o'z navbatida ikkiga bo'linadi. Balg'amga bevosita ta'sir ko'rsatib, uni suyultiruvchi, balg'amga bilvosita ta'sir ko'rsatib, uni suyultiruvchi va harakatini ta'minlovchi. Bevosita ta'sir ko'rsatuvchilar 3 guruhga bo'linadi: mukolitiklar, proteolitiklar va ishqoriy moddalar. Mukolitiklarga mukos degani, bilasizlar, shilliq, balg'am degani, litik, lizis, ya'ni parchalash. Bular balg'amni quyuq holidan suyuq holiga o'tkazadi. Bularga kiradi acetilsisten, ya'ni ACC, uni ACC long, ACC 200, ACC 600 degan reklamadagi shakllarni ko'rgansizlar. Karbosisten kiradi, bromgeksin va ambraksol. Bular shunday ta'sir ko'rsatadiki, o'zi ferment sifatida bu quyuq balg'am tarkibidagi proteoglikanlar, glikoproteinlar, mukopolisaxaridlar, mukoproteinlarni parchalab, ularning sulfgidril bog'larini uzib, polimer holdan monomer yoki dimer kabi holatga o'tkazadi, ya'ni depolimerizatsiyalaydi. Umumiy qilib aytganda, ular yopishqoq depolimerizatsiya yopishqoq polimer holatidan depolimerizatsiya natijasida suyulgan polimer bo'lmagan holatga o'tadi va bu suyulgan holati oson harakatchan bo'lganligi uchun balg'am suyulib, osongina tashqariga harakatchan bo'lib chiqib ketadi. İkinci guruhi bu proteolitiklar, tripsin, alfa himotripsin, alfa DNK kabi dorilar kiradi va ishqoriy moddalardan natriy yodid, kaliy yodid, natriy gidrokarbonatlar kiradi. Bevosita balg'amga ta'sir ko'rsatib, uni suyultiruvchi dorilardan mukolitiklar, tabletka, sirop shaklida yoki bo'lmasam oson eruvchi, ya'ni tabletka misol uchun acetona yirik tabletkalari ichib yuborilmaydi, balki tabletka birinchi stakanga solinganda u erib suyuq holga keladi. Shu tarzda ichiluvchi umuman qattiq dori shakllari sifatida berilsa, proteolitik va ishqoriy tarzda ana shu quyuq balg'amni suyuq holatga o'tkazuvchi dorilarni ko'pi ingalyatsion holatda beriladi. Ingalyatsion shaklda chiqadi. Reflektor ta'sir ko'rsatadigan dorilarga ipekakuana va termopsis kabi preparatlar misol bo'ladi. Ipekakuana bu atkashli tabletkalar tarkibida ham bo'ladi. Bular qanday ta'sir ko'rsatadi? Bular tabletka shaklida shu oshqozonga ichilganda, ya'ni peroral yuborilganda oshqozon devoridan turib neyronlar orqali bronx devori bilan aloqa qiluvchi neyronlarda stimulyatsiya natijasida bronx devoridagi xilpillovchi epitelini ishga tushiradi va bundan tashqari bronx shilliq qavat bezlarini sekret ishlab chiqarishini oshirish natijasida haligi quyuq holdagi balg'amga ko'p suyuqlik qo'shilishi natijasida balg'amda shu mukoprotein, mukopolisaxaridlarini konsentratsiyasi kamayib, suyuqlik ortishi hisobiga ularni umumiy ma'noda yopishqoqligi kamayadi. Aynan shu yopishqoqlik kamayishi balg'amni bronx devoriga yopishishini kamaytiradi. Ya'ni quyuqligini, quyuq holatdan suyuq holga o'tishi uni bronx devoriga yopishqoqlik holatini kamaytiradi va xilpillovchi epiteli oson harakatlanib, uni yuqoriga harakatlantirish natijasida tomoqqa yaqinlashib qoladi. Bronxlardan tomoq qismiga kelganda bemordan sun'iy tarzda yo'talish talab qilinadi, yo'talganda oson chiqib ketadi. Yo'talga qarshi preparatlar shulardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Videoni keyingi qismlarida nafas sistemasi farmakologiyasini boshqa guruh dorilari bilan gaplashamiz.